My life is busy. Mening hayotim voqealarga juda boy. Men Erik Ripper, Nyu-Yorkdagi Le Bernardin restoranining bosh oshpaziman. Hayotim yoki bo'lmasa men aytishni yoqtirgandek, mening sayohatim 3 qismga bo'lingan. Birinchi qismi bu mening ishim. Ikkinchisi oilam. Sayohatimning 3-chi qismi esa o'zim uchun qoladi. We are going to cook tuna. Bugun men 3 xil turdagi taom tayyorlamoqchiman. Birinchi retsept men ishlaydigan Le Bernardin restoraniga tegishli. Ikkinchisi oilamga taalluqli. Uchinchisi esa o'zim uchun tez tayyorlanadigan taom bo'ladi. Tuna carpaccio with Iberian. Birinchi taomimiz Tunisdan Iberianing chatni go'shtidan qo'shib pishirilgan carpaccio'dir. Tunis balig'ini kesaman va asta-sekin urib chiqaman. Shunday qilinsa, u og'zda eriydigan bo'ladi. Agar bo'lak katta bo'lsa, u holda ta'mi ham umuman boshqacha bo'ladi. Endi dumaloq qopcha bizga kerakli shaklni kesib olishga yordam beradi. Pichoq bilan kesib, so'ng baliq bo'laklarini qopchaga solamiz. Then I'm going to season the fish. So'ngra baliqni dengiz tuzi bilan tuzlayman. Har bir bo'lakka zaytun yog'i suraman. Ustiga ozgina Iberianing go'shtidan qo'shaman. Dots of Iberico ham. So this ham is aytish kerakki, bunday go'shtni topish juda qiyin va uning narxi ham juda qimmat. Taomni yong'oq bo'laklari, kaperslar va kurton bilan bezataman. Va eng oxirida limon suvidan qo'shaman. Bo'ldi, taom tayyor. Bilasizmi, men restoran uchun tayyorlaydigan taomlarning hammasi juda nafisdir. Shu bilan birga, ular kreativ bo'lish ham kerak. Ikkinchi taom, ratatuy sousli tunets steyki. Demak, tunetsni tuzlab, zaytun yog'i qo'shaman. Uni pishirayotganda tova qizigan bo'lish kerak, lekin baliqni haddan ziyod ko'p qovurish kerak emas. Balki rangi chiroyli chiqishi kerak. Odatda baliqni har ikki tomoni 2 daqiqacha qovuriladi. Baliqni olib kesamiz. Men ratatuy sousini tayyorlab qo'yganman. Unga sukini, pomidor, bolgar qalampiri va baqlajon solingan. Endi tunetsni ratatuy ustiga qo'yib, rayhonlarni baliqning ustiga emas, balki chekkalarga qo'yib bezatamiz. Oilam uchun taxminan mana shunday taomlar tayyorlayman. Uyda men ancha foydaliroq va mazali ovqatlarni texnika anjomlaridan foydalanmasdan tayyorlashga harakat qilaman. Uchinchi taom. Yaponiyada uni tuna chirashi deb atashadi. U guruch va uning ustiga qo'yilgan sashimidan iboratdir. Tunetsni tuzlab, so'ng ziravorlar qo'shaman. Taom biroz achchiqroq bo'ladi, chunki ziravorlar orasida achchiq garmdori, piyoz va sarimsoq piyoz bor. Bu taomni quyidagicha tayyorlaymiz. Tovaga zaytun yog'i qo'yamiz. Keyin baliqni solib, qizarguncha qovuramiz. Ko'ryapsizmi? Mana bunday bo'lish kerak. 1, 2, 3, 4, 5 olamiz. Bu yerga solamiz. Tarelkaga jasminli guruchdan solib, tayyor tunetsni kesamiz. Baliq xuddi sashimiga o'xshab ko'rinadi. Keyin tunets guruchni ustiga qo'yiladi. Hatto o'zim uchun ham taomni chiroyli bezashga harakat qilaman. Ustidan zaytun yog'i, keyin esa soya sousidan solaman. Mana bizda tunets va guruch tayyor bo'ldi. Men hayot yengil bo'lishi kerak deb hisoblayman, chunki hayotdagi eng yaxshi narsalar murakkab emas. Kelajak rejalarini tuzayotgan paytimda men baxtli oilamni, xodimlarni va restoranning muvaffaqiyatini ko'rishni istayman. Bularning barchasi meni baxtli qiladi.